yu ammasi, zarbo berib erkalatar hammasi, yayrab qolar tog'asi yu ammasi. Chiroyli qarsaklaringiz bo'lsin. Tayinli bugun ajoyib chiqishlarda, shou dasturlarini sizga taqdim etadilar. Minnatdorlik izhor etamiz. Ayni daqiqalarda davom ettiramiz. Hozir tabriklar, tilaklar sahifasini davom ettirib, Orzu akani, amakijonlarim, ammajonlarim, farzandlarim, nevaralari barchangizni davramizga taklif etamiz. Marhamat, ayni daqiqalarda amakijonlardan Qosim amakijon sizni davramizga lutfan chorlaymiz. Islomjon sizni ham so'rayaptilar, yaqinroq kelishingizni so'raymiz. Marhamat, Qosim amakijon eshitayotgan bo'lsangiz mikrofon qarshisiga yaqinroq chorlaymiz. Ayni damda amakijonlar nomlaridan tilaklarni ham tinglab o'tamiz. Bugun ajoyib bir chiroyli daqiqalarni guvohi bo'lib turibmiz. Har bir tashrif buyurgan farzand ham alohida taassurotga ega bo'lmoqdalar. Shunday ekan, marhamat, hozir ushbu daqiqalarda amakijonlardan go'zal tilaklarni tinglaymiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum. Shu xush kelibsizlar akamni xonadoniga. Bu sundan to'yning yo'llarini muborak bo'lsin. Farzandlarni pulini ko'rsin, hozirdan qanaqa yaxshi niyatlar qilib qo'ygansa, shu yaxshi niyatlari amalga oshsin. Hamisha yaxshi tilaklar shular uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamisha yaxshi kunlarda uchrashaylik. Salomat bo'linglar. Katta rahmat, Qosim amaga umringiz uzoq bo'lsin. Shu xonadonda yaxshi kunda tashrif buyurish nasib aylasin. Sizning ham xonadonda esa mana shunaqa nevara to'ylar ko'p bo'lsin, barcha yaqinlar jam bo'lsin. Endi Qosim amakijon, siz orqali tashrif buyurgan yangajonlar, farzandlar, kelinlar bo'lsa kerak albatta. Keling, hozir ularni ham birgalikda chaqirsak davramizga. Ismlarini aytib boring. Islom, kelin, Azza, Abvodira, ana marhamat hammalaringiz. Aziz, kuyovimiz, marhamat. Yangajon, sizni ham taklif etamiz. Ayni daqiqalarda amakijonlar, farzandlar, oila a'zolari barchangizni raqslarga taklif etamiz. Marhamat. Anor anor yoma bolina, shabnam gulinor yoma bolina. Anor anor yoma bolina, shabnam gulinor yoma bolina.
izhor etamiz. Hozir ayni daqiqalarda surpriz sovg'alar ham bor ekan. Mohir opajonim hozir sekingina o'zimga aytib o'tmoqdalar. Bugun mana shunday orzu niyatli kunda Orzuga sizning xonadoningizda barcha yaqinlaringiz juda ham mazza qilib bahramand bo'lib o'tiribdilar. Hozir ayni daqiqalarda Botir video studiyasining mahoratli professional operatorlari 1000 yillik tarix zarvarlariga muhrlab qo'ymoqdalar. Barcha a'zolarni, jajibonajonlarni, mehmonjonlarni bugungi xursandchilik onlarini ayni daqiqalarda aziz hurmatli mehmonlar yana bir karra monitorlarga diqqat e'tiboringizni qaratamiz. Sizlar uchun maxsus tayyorlangan Baby Story'ni e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Tashakkur izhor etamiz. Ayni daqiqalarda endi Davramiz markaziga Orzu aka sizni va siz bilan birgalikda bolajonlarda barchangizni oila a'zolaringizni taklif etib qolamiz. Marhamat, davramizga Orzu aka, jajji farzandlaringiz Solijon, Zafarjon bilan birgalikda tashrif buyurasiz. Bugungi ajoyib davrada, bugungi xursandchilik onlaringizda Gulshadoy bilan birgalikda sizni eng chiroyli taassurotlaringizda, his-hayajonli so'zlaringizni tinglash niyatimiz bor. Marhamat. Orzu aka, Gulshadoy birgalikda farzandlarni olib davramizga lutfan chorlab qolamiz. Bugun sizni eng baxtli kunlaringizda barcha yaqinlaringiz sizga faqatgina havas bilan qarashmoqda. Siz dunyoda shunday baxtli insonlar bo'lingki, yurtimizda shunday namunali oila quringki, sizni ko'rgan har bir yaqiningiz faqatgina havas bilan qarashsin. Siz dunyoda shunday baxtli insonlar bo'lingki, ota-onangizni boshlari doimo ko'klarga yetib yursin. Bizotimizdagi eng toza tilaklarni, sof istaklarni sizga tilab qolamiz. Siz baxtlisiz, diydor nasib, orzungizga ko'z tegmasin. Qo'sha qaring, baxtli bo'ling. Farzandlarning xatna to'ylari muborak bo'lsin. Ayni daqiqalarda Orzu aka, xursandchiligingiz ichingizga sig'maydi. Bugun juda ham shod, mamnunsiz. Bugungi ajoyib bir tantanada biz ham guvohi bo'lib turibmiz. Marhamat, aytadigan samimiy so'zlaringizni tinglaymiz. Rahmat. Hurmatli aziz mehmonlar, mana shu opa gapirgan gaplari menimcha hammasi to'g'ri. Chunki
Juda uzoq kutdim bu gaplarni gapirish uchun. Cho'zib oxirida menga beriladi. Yo, bu oxiri emas, bu gapdan keyin turib ketmanglar, turib ketish yo'q. Zarif aka. Hey, istamolich. Hammasi yaxshi. Xush kelibsizlar, xushvaqt bo'linglar, hamma vaqt o'sha gap bo'linglar. Eli, Payariqdan salom, alangalik. Rahmat, hurmat qilib kelganingiz uchun, hammalaringizni hurmat qilib kelganingiz uchun kattakon katta rahmat. Biza o'zi asli shu narsani xohladikki, hamma kelib, juda mehribon bo'lib, men uchun chapam emas, prosta o'zi mehribon bo'lib, hurmat, izzat bilan kelib o'tirganligingiz uchun kattakon katta rahmat. Mana shu davrani qizdirib turganligingiz uchun juda ham katta rahmat. Men nima demoqchiman? Xudoni o'zi shu kunga yetkazgani, sababchi ota-onam. Agar hay desangiz, dadam tayyor turibdi, ayam top bo'lishim kerak. Bu yoqqa kelinglar. Eshitmaganlik olibdilar. Videomi? Keling endi. Dada, keling. Meni onamni ko'rmadingizmi? Qani meni onam? Aytaman hozir. Top. Hala. Mana. Keling. Mana hayotdagi bir hayotdagi bir aziz insonlarim. Otam va onam. Ona bu muqaddas. Mikrofon kiyib beramiz. Shu uchun men nima demoqchiman? Shu bir insonni hayotga keltirgan payti bilan niyat qilar ekan. Hayotda kelajagi bor, yo'q, bir buyuk inson bo'lsin deb. Buyuk inson emas. Ota-onani hurmatini qozonadigan farzand bo'laylik, qolgani kerak emas. Shu uchun meni yana bir 3 ta apam bor. Va yonboshimda pastda yana meni jigarim bor, Ahmad degan og'aynim. Hay desalar shu bola ham qo'shilsin. Qarsaklar bo'lsa agar albatta. Hozir. Shu munosabati bilan hech qachon o'ksinma, bir farzandman deb. Hayotda top bir insoning senga oqibat olib kelmasin. Faqatgina mehrini bersin. She'r emas bu. Mana yonboshimda 3 ta apam bor. 3 ta apam. Men 3 ta apam bor. 3 ta apamni suyukli yori bor. Erlari agarda hay desalar, bitta chiqsalar. Hurmatli Sharipov Aziz Rustamovich. Kesing. Gafarov Aslam Kelyaka. Murodovich. Gafarov Ravshan Almamedovich. Endi yaqin qarindoshlar deganda, xohlasang ham, xohlamasang ham, u tomon ham yaqin qarindosh bo'ladi. Meshab bermang Shuhrat aka. Shu uchun har kimni har qanday to'y, xursandchilik kunini Xudoning o'zi yetkazsin. Lekin ota-ona mehriga hech qachon hech kimni zor qilmasin. Hay desalar shu ota-onam tilaklari yanada bir qo'shimchasi bor ekan, qo'shib beralar. Men nima deyishim mumkin? Men bunaqa gaplarni hammasiga qo'shilaman. Iloyim sizlar sog' bo'linglar bacham, salomat bo'linglar. Yomon kunlaringiz bo'lmasin. Bizlar shuncha to'ylar qilganmiz, shuncha nevara to'ylar qilganmiz, qiz chiqardik, o'g'il uylantirdik. Xudoga ming qatla shukr qilaman mana shunaqa kunlarga. Yetganiga shukr qilaman. Shuning uchun bizlar davomchimiz sizlar. Mana shu bizga bosgan qalamni bosib ketsalaringiz, xor bo'lmaysizlar. Shuning uchun sog'lik, salomatlik. Xalq bilan ishlasin, xalqni podдержка qiling. Hech qachon yeta olmaydi hech kim. Shuning uchun ko'zing yumib yuraylik. Mana shu uchun. Hurmat
hurmatli mehmonlar, mana bu yoqda 3 qizim, bitta o'g'lim, 3 kuyovim, bitta kelinim. Bular hammasi bizning farzandimiz hisoblanadi. Mana shu farzandlarimiz hammasi sog' salomat bo'lsin, nevaralarimiz o'ynab kulsin, ularni boshini ustamana Moira biza sog' salomat bo'laylik. Keyin mana Orzu o'g'limi eng yaqin jo'rasi Ahmadjon. Bu ham sog' salomat bo'lsin. Orjon. Endi o'rtaga hammasi singari. Oila bilan apa, uka, po'cholar hammasi birga. Bitta ko'rsatinglar, endi qanayliklaysiz. Bitta ko'raylik, davrani zo'rni sizlarda endi. Ko'raylik bitta qayt iltimos, mayli. Rahmat. Agar xayr desangiz, biza kelishib kelganimizda biza tomonda, endi men tomonda emas, bu o'ylamanglar, yurakda do'q sindi deb, prosta bu gapirimman deb mana chimdilladi. Qaynotam bilan qaynonam agar topa olsak, halla. Mana bitta qaynam bor. Nodir. izlab topolmaysan. Qadrdonam bo'la olmaysan. Qani edi seni ko'zlaring ko'rsam? Oh meni. Adashdim malikam. Ya mayli mana davra to'rida. Baxt aka, davra sizga muntazir. Ahmedov Baxtiyor Ravshanovich. Keling, tez. Talablariga binoan baribir qazasan, baribir qaynona tomonidan tortasan. Sizlar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Oilaingizda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Nima niyatlaringiz bor, niyatlaringizga yetinglar. Har doim shu barlaringizni rohatini, kamolini ko'ringlar. Boshini ustida sog' bo'linglar, birgalikda Moira Qudom, Asfal Qudom bilan birgalikda hammamiz shu nevaralarimizni boshini ustida sog' bo'lib, mana ayamlonday nevara, chevara, evaralarning to'yida birgalikda hammamiz qatnashaylik. Yangamlar avvalambor assalomlar. Mayli. Har doim aytaman shu yamog'idan mavzusiz ekan yangamlar. Shu mana Solixjonni, Zafarjonlarni haligi nima sunnat to'yida ishtirok etib tabriklamoqchiman. Ularni shu haligi mucha to'ylarda, nikoh to'ylarida ishtirok etishni nasib etsin. Mana yaqinda o'zini xursandchilik ko'rib, men ham xursand bo'lib ketdim. Shu respublikachi o'zini 6 yoshda uni raqibi yo'q ekan. Shu 7 yosh, 8 yoshlar bilan shu raqiblarga chiqib, mamlakatga birinchi o'rin olgan ekan. Hozir tabriklayman. Kamida otasidek, onasidek, bobolardek bo'lsin kamida. Tabriklayman. Qo'shilaman. Va jiyanlarimiz sog'lik salomatlik, ota-onasiga sog'lik xizmat qilib, yaxshi o'qishlar qilib, katta bo'lsinlar. Sunnat to'ylarda katta to'ylarda. Endi gap isboti bilan Nodirjon Asobini sizni o'yinga taklif qilamiz. Po'cholar, gapini po'cholar. Majon, yaqinda bir orzu gapni aytdim. Mana bir yaqin do'stim bor. Bitta dona, bu ham Ahmadjon degan do'stlarim ko'p. Sizlar ham yaqin Ahmadjonga bir ish bering. Hamma niyatlari, tabriklari bilan sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Hammalar uchun kelganlar uchun rahmat. Mana shu katta to'ylarda ham xizmat qilib, yana birgalashishda nishonlaylik hammasi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.
Mana so'z navbatini jon jigar degan, jigar degan. Jigarimni ham, o'pkamni ham bera olaman. Lekin qalbimni, so'zini, mehr-oqibatni shu podshohlarimga beraman. Agar ruxsat bersangiz, podshohning kattasidan boshlaymiz. Baliq suysang ham boshidan suy deydi. Shuning uchun Aziz akam gapiradi. Hurmatli mehmonlar, xush kelibsizlar. Kelib davramizni to'ldirganingiz uchun juda bizlar xursandmiz. Qaynimni, qaynjonim, ukajonim, bitta yagona o'zi, qaltaqoqi. Ademni qaynina bor. Undan keyin risolat qilmasa kerakmi? Kelganingizga davramiz muntazam. Biz baxtli bo'lsinlar. Shu yoshlari katta to'ylarda xizmatda bo'laylik. Mayli, o'yin taklif qilishyapti, lekin yuragida o'ti bori, so'zi bor deydi. Ravshan akamning qandaydir gaplari bor ekan, talablariga binoan. Assalomu alaykum mehmonlar. Mana qaynimiz bitta yagonada o'zi. Kerakmasmi yag'onga? Iloyim, mana farzandlarimni nikoh to'ylarida hammamiz xizmat qilaylik. Mana artistlar boshchiligida. Ilohim shu kunlarga yetkazsin bizlarni. Hammamiz shu do'stlar davrasida, ota-onalar davrasida sog' salomat bo'lib yursinlar. Ilohim. Tabriklayman. Hammamiz shunaqa to'ylarga yetkazsin, moray bo'lsin. Mana nikoh to'ylariga boshida inshaalloh, katta zavqda inshaalloh, birgalikda inshaalloh nasib qilsin. Rahmat. Yo'llarni aytganini qilamiz. Levga bo'ling. Shu qo'shiqlar albatta bo'ladi. Hammasini ijro qilamiz. Muborak bo'lsin. Yama. Livli guli, livli guli, livli guli.
lahzalar oldinda shunday ekan ketib qolishlar bo'lmadan biz bilan birgalikda bo'lishingizni chin qalbimizdan tilab qolamiz. Bugun har bir tashrif buyurgan mehmon yuzlarida tabassum, quvonch, kulgu ko'ra olyapmiz. Demakki, bugungi kecha, bugungi oqshom sizga ham ma'qul va manzur bo'lmoqda. Shu o'rinda jajji farzandlarimiz Solijon, Zafarjonlarni yana bir karra bugungi eng chiroyli onlarini, istaqolarli lahzalari bilan yana bir karra muborakbod etamiz. Vatan desa, o'nchaqdasin yuragidan. Kattalardan olgan darsi o'git bo'lsin. Gullar unsin, cho'nda zarbi bilagidan. Shu yurt uchun joni qalqon yigit bo'lsin. Dadasiga o'xshab ketar qarashlari, kattalardek xuddi xayol surishlari, bobosining xuddi o'zi yurishlari. Shu yurt uchun joni qalqon yigit bo'lsin. Kim bo'lsa ham o'rni bo'lsin el safida. Niyat qildik, mayli polvon yigit bo'lsin. Jajji bolajonlar polvon yigitlar bo'lsin. Ularning shuhratini, kamolini, baxtini ko'rishlik ota-onalarga, bobojon, buvijonlarga nasib ro'z aylagan bo'lsin. Ayni daqiqalarda talab bo'lyapti. Yulduz opa Turdiyeva tomonidan hozir ajoyib tarona kompozitsiya ijro etiladi. Hozir barchalaringizni valslarga, muhabbat raqsiga, olqishlar valsiga taklif etamiz. Bolajonlarimizni onalari, buvijonlarni, barcha mehmonlarimizni valsga taklif qilamiz, chunki yosh ulug'larni ham inobatga olaylik. Shu qo'shiqlar bo'lyapti. Ozgina charchatib qo'ymaylik quloqlarini. Shuning uchun marhamat. Qiynaladi oftobni kutib, yomg'irlarda charchagan shahar. Uxlab qoldik, yig'lab qon yutib, ko'rilganda ufukda sahar. Men taqdirdan hech nolimayman, yaralmishdi shogirdonga. Olib keldi oqshom bilan uzoqlardan qolgan jonimni. Men taqdirdan hech nolimayman, yaralmishdi shogirdonga. Olib keldi bu oqshom bilan uzoqlardan qolgan jonimni. Yomg'ir yog'di, mayda maydalar, mayda mayda bo'ldi yuragim. Tamatircha qayta qaytalab, sevasanmi deya so'radim. Yomg'ir yog'di, mayda maydalar, mayda mayda bo'ldi yuragim. Tamatircha qayta qaytalab, sevasanmi deya so'radim. Baxtli bo'linglar. Go'zal juftliklar. Sen hech narsa qilmading talab, men ko'rgandek qo'shiq ko'zimdan. Sening qora sochlaring silab, shundoq kechdim hatto o'zimdan. Qiynaladi oftobni kutib, yomg'irlardan charchagan shahar. Sen ketasan, meni qayga boshlaydi sahar. Yomg'ir yog'di, mayda maydalar, mayda mayda bo'ldi yuragim. Tamatircha qayta qaytalab, sevasanmi deya so'radim. Yomg'ir yog'di, mayda mayda
o'zimadi men bilolmadim sevgimni ekan tushunolmadim ammo armonlarning azoblaridan qancha tursam chetda qolmadim o'zimadi men bilolmadim sevgimni ekan tushunolmadim ammo armonlarning azoblaridan qancha tursam chetda qolmadim bu dunyo sig'magan ko'zimga to'lib qoldi tomchi yaxshi quyosh peshona deganga yozilgan ekan rohat emas faqat chidam va bardosh bu dunyo sig'magan ko'zimga to'lib qoldi tomchi yaxshi quyosh peshona deganga yozilgan ekan rohat emas faqat chidam va bardosh Bo'ldi. Hozir bitta so'z navbatini qani apa bu yoqqa keling. Ayni daqiqalarda hozir orzu aytmoqchilarki, ishxonalarda birgalikda faoliyat yurib borayotgan hamkasblar, kollektiv a'zolarini birgalikda davramizga taklif etamiz. Marhamat,
Zarux aka, Istam aka, Farruh aka va Jondan Aziz aka jonlari bor ekan. Isroil aka, sizni ham davramizga lutfan taklif etamiz. Isroil aka. Assalomu alaykum. Hurmatli mehmonlar. Endi hozir nima deymiz? Baxtli bo'lsin. To'g'risi. Ha, to'g'risi. Ota-onasi baxtli bo'lsin. Ha. Mana shu ikkita yoshda katta qilib, voyaga yetib, o'zini yo'liga qo'yib borib, nasib, kuch-quvvat Xudo kuch bersin. Sen nima niyat qilgan bo'lsa, Xudojon, niyatiga yet. Mana niyat qilding, ikkitami, uchtami, nechta farzand niyat qilgan bo'lsa, niyatingga yet. Kelin bilan boshqaring. Nimaki yaxshi niyatlar bo'lsa, sen uchun, oilang uchun, ota-onalar uchun, yaqin qarindoshlaring uchun, atrofda bo'lgan odamlar uchun, jo'ralar uchun, yaxshi odamlar uchun, qarindoshlar uchun. Mana shu bugun men o'ylayman, san atrofingda eng yaqin o'zi qonun qoidasi bo'yicha aytilgan eng yaqin odamlar bo'lsin. Yaqin odamlar shu san shunga erishding, shu yaqin odamlarni yig'ib shuncha zo'r, yaxshi, chiroyli davra bo'lyapti. Davra tugamasin, davom etsin. Nasib bular to'ylarida xizmat qilib, qo'shni sonlarni sog'-salomat bo'ladi. Hamma sog'-salomat bo'lsin. Hammaga kuch-quvvat bersin. San uchun, san oilang uchun. Amin. Yalnız gap aytmoqchiman. Shu bugun mana orzu bilan Forza Saladish shu ish bo'yicha menga ko'p narsani o'rgatgan inson, yosh bilan ancha mayda bo'lsa ham ko'p narsani o'rgatgan inson. Rahmat sizga. Mana shu ikkita sunnat to'ylarda iloyim har doim marshda sizga qanot bo'lsin. Yaxshi, yomon kunlaringizga hamisha sizga xizmat qilsin. Bunday yaxshilarga ustidan kelishsin. Mana shu uchun tilaymiz. Bizlarda ishxonamizda katta inspektorlarga tabrik yo'llamoqchilar. Orzujon, Jo'rajon, o'ylaysanmi? Amolaginam. Sen bitta o'g'il bo'la turib, ota-onangni shunchalik ko'taryapsan-da. Gap yo'q senga. O'g'il qanot bo'ladi ota-onasiga. Ikkita qanot bo'lding, bir o'zing. Ana shu ikkita o'g'ling senga 4 ta qanot bo'lsin. Shunchalik tur ko'tarsin seni, umuman yerga tushmagin. Shu osmonlarda yurish, boshingni mana shunday. Men shuni ko'rdim, seni birinchi ko'rganimda mana shunday boshingni ko'tarib yurgansan, hozirga shunday bo'lsin. Oxirga shunday yurgin. Ota-onangni ham ko'rdim. Uzoqlar, umrlar uzoq bo'lsin. Mana shunday yuzlari faqat osmonda bo'lsin, jo'ra. Xuddi senday, qani senday inson bo'lsin. Kamida senday bo'lsin, bunisi o'tib ketsin. O'tib ketmasa hisobmas. Tabriklayman, bunday kunlaring uzoq bo'lsin, jo'ra. Oxirini ko'rgin. Umuman, ko'rmagin shu. Ketaversin. 100 yil yashaysanmi, 150 yashaysanmi, uzoq umr ko'rgin, jo'ra. Ota-onang bilan birga bo'lgin. Sog' bo'l, salomat bo'l. Rahmat anaqa. Isroil aka, bitta sizdan shirin suhbat akajon. Avvalo hammaga assalomu alaykum. Bugun yaxshi kunimiz. Orzujonimni ikamizni yaxshi hurmatli o'g'ilchalarini to'ylari. Hamma yaxshi tilaklarini ustozlari, hamkasblari bildirdi. Yana qo'shimcha nima qilamiz? Men sog' bo'l, kasal bo'lma. Ammo yangi boshini sog' bo'lsin. Farzandlaring ko'p bo'lsin. Mana shu sportsmen o'g'ilchalaring bundan manda san istagandan ziyod sandek ro'stdagi insonlar bo'lsan. Doim balida
3 ta alkam. 10 ta bo'ladimi, 15 ta bo'ladimi, bo'lsa yo'q. Kelinga sog'lik bersin. Sana sog'lik bersin. Loyimanda yomon kunimiz bo'lsin. Yarim to'lamayapsan. So'z navbati tantanali ravishda Sherali akamga. Sherali akam so'zidan keyin sho'x qo'shiqlar, Yo'lduz opa. Faqat doiralik bo'lsin. Qasara bo'lsin. Bo'lsin. Bo'ldi, tojikcha aytamiz. Tamam. Xo'p, mekuna. Jumon, mekuna. Haqqi zaifga gapirib qo'shib. İşte nasıl 5-10 saat bosgan sas namazı mikrofona gapir. Sog'lik salomat bo'l. Bizlar sana aytib kelamiz. Hammamizga, senga, hamma oilamizga sog'lik salomatlik qo'ygani hammasi bilan to'g'ri kelsin. Ozjon sog' salomat bo'l. Nima aka? Raketa. 5 rakam. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat sizlarga, hammangizga. Ahmadjon, o'lay. Bitti, ko'zlar ham o'lay o'zingizlar. Orzu. Bilasana juda eski juda. Şuna tabriklayman. Eski juda. Yomon kunimiz bo'lmasa, hammamizda shu kunlarga yetkazsin, Xudoyim. Yomon kunlar bo'lsa hammani hech kimni yomon kuni bo'lmasin. Hammani xursandchiligi bo'lsin. Mana shu davrada o'tirganlarning hammasini xursandchiligi bo'lsin. Hech kimni yomon kuni bo'lmasin. Hamma xursand, shodon. Mana bu pandemiya, davlat hammasi ortda qolsin. 2021-yil keladi. 2020-yil orqada qolsin. Sal og'irroq keldi. Odamzod hamma narsaga o'rganadi. Odamzod hamma narsaga ko'nikadi. Xudoga shukr, hammamiz ko'nikdik. Mana 2021-yil nasib bo'lsa hammamiz yaxshi kunlar bilan, yaxshi nasib bo'lsa hammamiz o'rta qolsin hammasi. Hamma kunlarimiz o'rta qolsin. Endi hamma o'yinga iltimos qildi. Talablariga binoan hamma raqsga tushsin. 72 yil oldingi kinoda. Şirin sen o
Bizler seni erkeler, erkeler başıma gidersen bir de bilgeler. Şenkelerin kızıllarının var, kırmızı döklere gerekmez mi yar? Şenkelerin kızıllarının var, kırmızı döklere gerekmez mi yar? Şırayda bitti tanım gözlerdi, şırayda bitti tanım gözlerdi. Karşısına attı yıldı döndürür, karşısına attı yıldı döndürür. Loppa loppa, loppa loppa, loppa kızım seni erkeler, erkeler başıma gidersen bir geler. Gel gelin kıçılarını doldurun, yigitlerini kılavını doldurun. Gel gelin kıçılarını doldurun, yigitlerini kılavını doldurun. Şıraydan bitti talepkarları, şıraydan bitti talepkarları. Parçasını attı yılda doldurun, parçasını attı yılda doldurun. Loppa loppa, loppa loppa, loppa loppa desem seni erkeler, erkeler başıma gidersem bilge bilgeler. Çal! Aha yaşa! Loppa loppa, ila loppa, amaya loppa, maa loppa. Loppa loppa desem seni erkeler, erkeler başıma gidersen bilge bilgeler.
tog'asi yo'q ammasi zarbo berib erkalatar